bu darsimizdan boshlab sizlar bilan ko'rsatkichli funksiyalar bilan tanishishni boshlaymiz mana yozib qo'yamiz ko'rsatkichli funksiya ko'rsatkichli funksiya bu qanday funksiya o'zgaruvchi ya'ni erkli o'zgaruvchi endi darajada joylashadi misol uchun mana y barobar uchning x ksinchi darajasi e'tibor bersak erkli o'zgaruvchi x bu yerda darajada joylashgan shuning uchun funksiyaning nomi ko'rsatkichli aslida daraja ko'rsatkichli funksiya desak ham bo'ladi erkli o'zgaruvchining darajada turgani uchun shunday nomlangan ana endi x va yigriklarga qiymatlar berib chiqamiz xususan x ga biz o'zimiz istagan qiymatlarni beramiz va natijada y ning qiymati qanday bo'lishini topib chiqamiz mana erkli o'zgaruvchi x va erksiz o'zgaruvchi y. x ning o'rniga biz navbati bilan mana misol uchun minus to'rt minus uch minus ikki minus bir nol qiymatlarini qo'yamiz va xuddi shu sonlarning musbat qiymatlarini ham +1, plus ikki plus uch plyus to'rt va hokazo davom etaveradi va Ve endi minus to'rt minus uch minus ikki va hokazo mana shu sonlar ketma ketligini x ning o'rniga qo'yganimizda y ning qiymati qanday bo'lishini topib chiqamiz bu yerda uchning minus 4 darajasi hosil bo'ladi uchning minus 4 darajasi aslida 1 taqsim ning plus to'rtinchi darajasi degani va buning qiymati 1 taqsim sakson birga teng minus uch 3 uchning minus uchinchi darajasi bu 1 taqsim uchning kubi ya'ni musbat darajaga aylanib qoldi va 1 taqsim yigirma yetti hosil bo'ladi minus ikki 3 uchning minus ikkinchi darajasi bu 1 taqsim uchning kvadrati degani ya'ni musbat darajaga aylandi va bu ham o'z navbatida 1 taqsim to'qqizga teng minus bir 3 uchning minus birinchi darajasi bu shunchaki bir taqsim ga teng va 0 qo'yganimizda 3 uchning nolinchi darajasi hosil bo'ladi har qanday sonning nolinchi darajasi 1 ga teng 3 uchning birinchi darajasi bu 3 ga teng sizga ma'lum 3 ning kvadrati bu 9 3 ning kubi yigirma Ye yetti uchning to'rtinchi darajasi 81 va hokazo biz son qiymatlarni bekorga qo'yib chiqmadik biz hozir koordinatalar tekisligida mana shu ko'rsatkichli funksiyaning grafigini chizmoqchimiz va uning boshqa funksiyalarga nisbatan tezroq o'sishini ko'rsatmoqchimiz grafikda mana y o'qi mana bu x o'qi bo'lsin biz x o'qida minus to'rtdan plyus to'rtgacha bo'lgan qiymatlarni olamiz mana bu minus to'rt bunisi minus ikki shunda minus uch bo'ladi mana bu va mana bu nuqta esa minus birga teng o'rtasi 0. so'ngra plyus bir plyus ikki plyus uch va plus to'rt mana xdan qiymatlarni belgilab oldik nuqtalarni belgilab oldik endi ygrkdan Y o'qidan biz 80 saksongacha bo'lgan oraliqni belgilab olsak chunki undan katta qiymatlar berilganda ga ya'ni hozir beshni qo'yganimizda x ning o'rniga keling beshni ham qo'yib yozib qo'yamiz x ning o'rniga besh qo'yilganida y ning qiymati nechaga teng bo'ladi y ning qiymati ikki yuz qirq uchga teng bo'ladi chunki mana ning beshinchi darajasi bu ikki yuz qirq uch mana bu yerga sig'may qoladi shuning uchun saksongacha olib boraman mana bu sakson mana bu qirq uning yarmi o'rtasi 20, mana bu yer 30, bu 10. qolgan joylarga yozmay turaman shart emas aslida mana bu 60, bunisi 70, mana bunisi esa 50. endi x va y ning qiymatlarini koordinatalar tekisligida belgilab olamiz 0 dan boshlab mana bu tarafga qarab belgilab chiqamiz avval x ning qiymati 0 ga teng bo'lganida y ning qiymati 1 ga teng demak mana bu oraliqning o'ndan ga teng bo'ladi mana bu nuqta plyus bir nuqta hisoblanadi x ning o'rniga 1 qo'yganimizda y ning qiymati 3 ga teng bo'ldi 3 bu mana bu yerda 1 dan 10 gacha bo'lgan kesmaning 3 dan biri taxminan 2 qo'yamiz x ning o'rniga y ning qiymati 9 bo'ladi 2 qo'yganimizda y ning qiymati 9 mana 10 dan biroz biroz pastroq bo'ladi 3 qo'yamiz x ning o'rniga va natijada y 27 ga teng bo'ladi 3 qo'yganimizda 27 27 bu 30 dan biroz pastroqdagi nuqta va 4 qo'yganimizda x ning o'rniga 81 ga teng bo'ladi mana x ga 4 qo'yganimizda y ning qiymati 81. 80 dan biroz yuqoriroqda agar 5 ni ham olganimizda 243 bo'lar edi va u juda ham balandda bo'lib bu yerga sig'mas edi -1 da bir taqsim ga teng -2 da bir taqsim ga teng ya'ni 0 ga yaqinlashib boraveradi lekin 0 ga teng bo'lmaydi juda juda kichik qiymatlar ya'ni hozir mana shu nuqtalarni chap tarafga qarab davom ettirganimizda nuqtalar x o'qiga cheksiz yaqinlashib boradi lekin x o'qini kesib o'tmaydi endi mana shu nuqtalarni biz tutashtirib qo'yamiz egri chiziq bilan tutashtiramiz baribir egri chiziqdan iborat bo'ladi bu nuqtalarning jamlanmasi mana bunday va o'sib ketadi mana bunday ko'rinishda misol uchun parabolaga nisbatan bu ko'rsatkichli funksiyamiz tezroq o'sadi boshqa bir ko'rsatkichli funksiyani tasavvur qilib ko'ring grik barobar x, x inchi darajasi bu esa mana bunga nisbatan tezroq o'sadigan funksiya hisoblanadi de. demak ko'rsatkichli funksiya mana shu xossalari bilan ya'ni tez o'sishi bilan ajoyib ekan bir misolni keltiramiz ko'rsatkichli funksiyaga taalluqli bo'lgan tasavvur qiling biz xat jo'natyapmiz mendan boshlandi xat jo'natish men 10 kishiga xat jo'nataman va bir haftadan keyin o'sha xat yetib borgan o'n kishi boshqa o'n kishiga xatni yuboradi ya'ni har biri yana o'ntadan odamga xat yuboradi mana shuni biz tasvirlab ko'ramiz yozuvlarda demak birinchi hafta birinchi haftada men jo'natgan o'nta xat egasiga yetib bordi ya'ni dastlab xatlar mendan chiqib ketgan edi mendan o'n kishiga yetib bordi endi ikkinchi hafta ikkinchi haftada nima bo'ladi mana bu o'n kishi har biri yana boshqa o'n kishiga xat yuboradi shunda o'n ko'paytirilgan o'n barobar yuzta odamga xat yetib borgan bo'ladi uchinchi haftani ham oladigan bo'lsak mana bu yuz kishining yuz kishining har biri yana o'ntadan odamga xat yuboradi endi mingta odamga xat yetib borgan hisoblanadi shu ketishda agar davom ettiradigan bo'lsak eninchi haftada eninchi haftada eninchi haftada nechta odamga xat yuborilgan bo'ladi mana bu yerga e'tibor bering haftaning tartib raqami bu 1 dan keyingi yozilayotgan nollarning soniga teng shunga ko'ra 10 o'nning eninchi darajasi miqdoridagi odamlarga yetib boradi agar misol uchun 6 oltinchi haftani oladigan bo'lsak 6 oltinchi haftaga kelib xat yetib borgan odamlarning soni o'nning oltinchi darajasiga teng bo'ladi ya'ni millionta odamga yetib borgan bo'ladi davom etib davom etib shu zaylda to'qqizinchi haftaga yetib borsak to'qqizinchi haftada xat yetib borgan odamlar soni o'nning to'qqizinchi darajasiga yetadi o'nning to'qqizinchi darajasi bu milliard va o'ninchi haftada o'n milliard odamga xat yetib borishi kerak edi yer yuzida uncha odam yo'q shuning uchun o'ninchi haftada xat yetib borgan odamlar soni tugab qoladi demak bu yerda hozir mana ko'rsatkichli funksiyaga taalluqli bo'lgan joyi qiymatlarning eksponensial ravishda ortishi ya'ni darajaga bog'liq bo'lgan holda ortishi birni o'nga ko'paytirdik mana o'nta bo'ldi o'nni yana bir marta o'nga ko'paytirdik so'ngra yuzni yana bir marta o'nga ko'paytirdik ming hosil bo'ldi va hokazo shu tariqa o'nga ko'paytirib boramiz va qiymatlarni hosil qilamiz